Temir xotin va shaytanat filmlari ssenariy muallifi Mahmud To'chiyev vafot etdi. Ssenarist Mahmud To'chiyev olamdan o'tdi. Bu haqda O'zbek kino milliy agentligi xabar berdi. Qayd etilishicha, Mahmud To'chiyev 69 yoshida vafot etgan. Mahmud To'chiyev 1951-yil 26 avgust kuni Toshkent shahrida tug'ilgan. 1980-yil butun Rossiya davlat kinematografiya institutining ssenariy bo'limini tugatgan. U o'zbek kinosining atoqli rejissyori hamda Temir xotin, Shaytanat, Katta oyi, Ayollar saltanatiga va filmlar ssenariy muallifi edi. Choy bo'ldi olganimga, maddushi foydasi zo'r, ishonaveringlar. 2 oy 20 kun bo'ldi mana. Ishonchli olaveringlar. To'rayda shunaqa bo'ldi. Otib attim. Dori zakaz qilgandim. Mana Xudoga shukr yetib keldi. Akalarimiz aldamas ekan. Tavsiya qilaman. 2 oyda. Katta rahmat, zo'r ekan. Assalomu alaykum, sog' savdoga, soqolim yo'g'ida aka. Mana endi gapoloj chiqdi. Besolasizlar, 15 kilo bes beradi. Bemalol olishlaymiz mumkin.